dediki bu men uchun eng murakkab va eng muhim mavzulardan biri edi odamlar ko'pincha tan olishmasada ularning ko'pchiligi butun hayoti davomida aslida nima xohlashlarini bilmasdan o'tib ketishadi va o'zlariga berilgan yagona imkoniyatdan foydalana olmay qolishadi bir kuni kechqurun muhammad alining boks uchrashuvini ko'rishga bordim va qisqagina bir fursat ichida hamma narsa o'zgardi avvaliga nunoq tuyulgan ushbu bokschi mardonavor kurashdi va chempion raqibini yiqitishga muvaffaq bo'ldi men o'shanda mana shu lahzalar butun umrga tatigulik ekanligi haqida o'yladim ayni shu lahza muhammad alining butun kelajagini o'zida ifoda etayotgandek edi go'yo men o'shanda uni bir umrga eslab qolishlarini tushunib yetgandim hech bo'lmaganda sport muxlislari uni unutmaydi chunki u g'ayrioddiy ishni amalga oshira oldi menga aynan shu narsa kerakligini tushunib yetdim ko'z o'ngimda hayot sinovlariga qarshi turgan va o'ziga berilgan yagona imkoniyatdan foydalangan va shu orqali butun kelajak yo'lini barpo etgan shaxs turardi shundan so'ng men yana yozishni boshladim shiddat va g'ayrat bilan yozishda davom etardim va nihoyat roki filmining ssenariysini yozishga muvaffaq bo'ldim bu Bo ssenariyni tugal mahsulot deb bo'lmas edi u taxminan to'qson sahifadan iborat edi va ssenariyning oxirgi ko'rinishida ilk yozganlarimning deyarli o'n foizi qo'shildi xolos ammo nima bo'lganda ham men amalga oshirmoqchi bo'lgan ishimni bajarib bo'lgandim roki filmi juda ham tushkun film edi <coughs> eslashimcha o'sha paytlarda yovuz qahramon obrazi sevimli obrazga aylangan davrlar edi qahramon rokining xarakteri esa boshqacha edi shuning uchun ham ssenariyni qayta va qayta yozishimizga ge to'g'ri kelgan men ilk bor ssenariyni ularga ko'rsatganimda ular ozgina qiziqish bildirishdi ammo mening o'zim bosh rolni o'ynashimni eshitganlaridan so'ng kayfiyatlari tushib ketdi men <mian> buning uchun ularni olmayman. o'shanda mashhur aktyorlar juda ham ko'p edi Ryan oniel bord Reynolds, robert redford Jimmy kan kabilar rol uchun nomzodlar safida edi lekin ichimda qandaydir kuch bu imkoniyat hech qachon qaytarilmasligini tushunib turardim o'shanda pulim unchalik ham ko'p emas edi va ularning taklifini rad etsam qancha puldan voz kechayotgan bo'lishim mumkinligini tasavvur ham qila olmasdim. pulni kelishish jarayonida qiziqishim tobora oshishda davom etardi avvaliga yigirma besh ming dollar undan so'ng yuz ming dollar taklif qilishdi va kelishuv shu tariqa davom etib ketaverdi o'shanda o'zimning bir yuz olti dollar pulim bor edi xolos pul topish uchun itimni sotishimga ham to'g'ri kelgan edi qirq dollarlik mashinam buzilib qolgan edi shu tufayli ishga avtobusda qatnashimga ge to'g'ri kelgandi lekin shunda ham menga buni farqi yo'q edi men aytgan so'zimda turib organdim shundan so'ng ular bir yuz ellik ming dollar bir yuz yetmish besh ming dollar taklif qilishdi va bu narx ikki yuz ellik ming dollargacha ko'tarildi o'shanda baxtdan sarmast bo'lib boshim gir aylanb boshlagandi shundan 330-360 mingga ko'tarildi men esa o'z öz o'zimga aytdim sen faqirlikda yashashni ham yaxshi o'zlashtirgansan senga uncha ko'p narsa kerak emas o'shanda agar ularga ssenariyni sotsam va ular boshqa aktyor bilan bu kinoda katta muvaffaqiyatga erishsalar men biron osmonopar binodan o'zimni tashlab bi yuboraman degan yani o'y meni qiynardi bunga hech qanday shubha yo'q edi agar shunday bo'lsa hech ikkilanmay o'zimni poyezd ostiga tashlab yuborgan bo'lardim bu jarayon xuddi qimor o'ynashga o'xshab katta tavakkaldan iborat edi bu vaziyatda mening ichimda nima bo'lsa ham taslim bo'lmasligim o'zim istagan ishni qilishim kerak deb o'ylardim hech bo'lmasa o'zim istagan ishni bajarishga harakat qilib ko'rishim kerak agar yo'lim noto'g'ri <imitimati> bo'lsa boshqa ko'plab yaqinlarimga ham zarar yetkazgan bo'laman ammo ishonchimdan qaytmasligim kerak menda shu kabi fikrlar tinmay aylanardi shundan so'ng turli xil mashhur insonlardan qo'ng'iroqlar kelib tusha boshladi men hayratdan yoqamni ushlab qolgandim demak mana shundan umrimdagi eng muhim bir martalik imkoniyat sifatida foydalanishim mumkin ekan deb o'ylardim biroq o'shanda o'zimga bo'lgan ishonchim unchalik ham kuchli emas edi chunki film tarixida hech qanday real tajribam yoki bilimlarim yo'q edi ehtimolki men shunchaki instinktlarimga ichki ovozimga tayanib ssenariy yozgan edim ko'pincha urush sahnalariga bo'y yoki sportga oid filmlarni tomosha qilish uchun borib turardim bu filmlarning deyarli barchasida asosiy qahramon jasurlik bilan hammani yengib tashlardi men esa yo'q men bu o'yinda g'olib bo'lmayman meni yakson qilib ishlashadi deb o'yladim biroq men birovlarga tutqich bermaydigan inson bo'lsamchi deb o'yladim nima bo'lishidan qat'iy nazar ikki oyog'imda tik turishni eplasamchi shunda hayot hozirgichalik mashaqqatli bo'lmaydi deb o'yladim hozir ham shunday deb o'ylayman majoziy ma'noda aytadigan bo'lsak umrimning oxiriga kelib men hech qachon taslim bo'lmadim to'g'ri meni bir necha bor yiqitishdi ammo men o'zimda qaytib turishga kuch topa oldim deb ayta oladigan bo'lsam shunda hayotimni to'g'ri va halol yashab o'tgan bo'laman deb o'ylayman shunday qo'shiqlarda aytilgandek hayotning barcha zarbalarini birdek qabul qilib oldim ammo shunda ham yashashda davom etdim deb ayta olaman menimcha bu qabrdosh uchun yaxshi yozuv bo'la oladi bu filmda ham men xuddi ana shu narsani ochib bermoqchi bo'ldim lekin eng muhimi shundaki men hech qachon yolg'iz bo'la turib chin ma'noda muvaffaqiyatga erishib bo'lmasligini tushunib yetdim yolg'iz otning changi chiqmaydi hayotingizda siz uchun munosib bo'lgan odamlar va narsalarni topa olsangiz ular siz bilan bir tanu bir jonga aylanadi va siz o'zingizni cheksiz qudrat sohibidek his eta boshlaysiz